Hali o'ta katta biznes plan tuzaman deb o'ylaydigan oshnam bugun yozyapti. "Men, oshna, boyib ketdim", deyapti, "Rossiyadan. Men bugundan muvaffaqiyatni kalitaman", deyapti. Nimaga, nima bo'ldi desam, "Koronadan kredit olib o'chirib yubordim, endi to'lashim shart emas", deydi. Sen ham O'zbekistonda banklar bo'lsa, shunaqa qilib kredit olib, приложение sini o'chirib yuborsang, hech kim bilmaydi, deyapti. Haligi bolada quruq salfetkani har xil sharbatlarga botirib, влажный qilib sotaman deb o'ylab yuradigan bola bor-u. O'ttashi bola Yo'ldosh degan oshnamiz sun'iy поле ga borib olib, Telegram gruppaga video tashlagan. "Sun'iy yo'ldosh o'ylab topdim", deb. "Telegramda bir kun секретный chat och", dedi. Nimaga desam, "Durov bilib olmasligi kerak edi, puli ko'p", dedi. Bitta ochsam, "Qishda", deydi, "gazli suvlarni gazini ajratib, gaz заправка ochib qo'yaman", deyapti. Bu любой suyuqlikni olib turibchi shprisga, u preparat bo'lishi shart emas. Солярка ni o'zini ham tomiriga haydaversalar, miyasiga foydali edi. Rahit pahit emasmikin deyman. Bunday qarab turib, bepushtlikni reklamasimikin mana shu bola deyman, to'g'risi.